Jismoniy, aqliy, sensor yoki ruhiy nuqsonlari bo'lgan, shuningdek uzoq vaqt davolanishga muhtoj bo'lgan bolalarga uyda yakka tartibda ta'lim berish tartibi. Uyda yakka tartibda ta'lim olish jismoniy, aqliy, sensor yoki ruhiy nuqsonlari bo'lgan, shuningdek uzoq vaqt davolanishga muhtoj va tibbiy ko'rsatmalarga ko'ra doimiy yoki vaqtincha umumiy o'rta ta'lim tashkilotlari va jismoniy, aqliy, sensor yoki ruhiy nuqsonlari bo'lgan bolalar uchun davlat ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalari, maktablar, maktab internatlarga qatnay olmaydigan bolalar uchun tashkil etiladi. O'quvchilarning ta'lim olish huquqini ta'minlash maqsadida maktabning tegishli sinfida o'qiyotgan bolalardan 2 yoshga oshgan o'quvchilarni ham ushbu sinfda uyda yakka tartibda ta'lim olishga jalb qilishga ruxsat etiladi. Maktab direktorlari maktab joylashgan hududda yashaydigan o'quvchilarni aniqlaydilar, ro'yxatga oladilar hamda ularni uyda yakka tartibda ta'lim olish uchun jalb qilish choralarini ko'radilar. O'quvchining uyda yakka tartibda ta'lim olishini belgilash uning doimiy yashash joyidagi tuman, shahar davolash profilaktika muassasalarida faoliyat ko'rsatayotgan tibbiy maslahat komissiyasining tibbiy xulosasiga asosan tuman, shahar xalq ta'limi bo'limi tomonidan amalga oshiriladi. Tibbiy ko'rik tibbiy maslahat komissiyasiga murojaat qilingan kundan boshlab 3 kun ichida o'tkaziladi. Tibbiy xulosa 6 oy muddatga yoxud to'liq o'quv yiliga beriladi hamda tibbiy maslahat komissiyasining raisi, a'zolari va uning ishiga jalb qilingan boshqa mutaxassislar tomonidan imzolanib, davolash profilaktika muassasasining muhri bilan tasdiqlanadi. Ota-onalar farzandlarining uyda yakka tartibda ta'lim olishlarini tashkil etish to'g'risidagi ariza bilan maktab direktori nomiga murojaat qiladilar. Arizaga quyidagi hujjatlar ilova qilinadi: o'quvchining tug'ilganlik to'g'risidagi guvohnomasi nusxasi, o'quvchining baholar o'zlashtirish tabeli ta'lim olgan bo'lsa, tibbiy maslahat komissiyasining tibbiy xulosasi, o'quv rejasidagi haftalik soatlar miqdori 1-4 sinflar uchun 8 soat, 5-9 sinflar uchun 10 soatni, 10-11 sinflar uchun 12 soatni tashkil qiladi. Dars mashg'ulotlarining o'qituvchilar tomonidan o'z vaqtida va sifatli olib borilishi hamda o'quv dasturlarining to'liq bajarilishi maktabning o'quv ishlari bo'yicha direktor o'rinbosari tomonidan nazorat qilinadi. Dars jadvali maktab tomonidan o'quvchining sog'lig'i holatini inobatga olib, ota-onalar bilan kelishgan holda ishlab chiqiladi. Uy ta'lim shaklida ta'lim oladigan o'quvchining o'quv dasturi qanday bo'ladi? Jismoniy rivojlanishida nuqsoni bo'lgan o'quvchilarga uyda yakka tartibda ta'lim berish maktabining o'quv dasturi, ruhiy rivojlanishida o'ziga xos xususiyatlari bo'lgan o'quvchilarga uyda yakka tartibda ta'lim berish esa aqliy nogironligi bor bolalar uchun jismoniy, aqliy, sensor yoki ruhiy nuqsonlari bo'lgan bolalar uchun davlat ixtisoslashtirilgan ta'lim muassasalarining o'quv dasturi asosida tashkil etiladi. Uy ta'limi shaklida ta'lim olmoqchi bo'lgan o'quvchiga logoped kerak bo'lsa, ammo ushbu maktabda bo'lmasa nima bo'ladi? O'quvchida bir vaqtning o'zida bir necha kasallik turlari uchrasa yoki unga fan o'qituvchilaridan tashqari boshqa mutaxassislar, logoped, psixolog, defektolog va boshqalar maktabda bo'lmagan taqdirda boshqa ta'lim muassasalaridan o'rindoshlik asosida jalb qilinadi. Uy ta'lim shaklida ta'lim oladigan o'quvchining dars soatining davomiyligi qancha? Dars soatining davomiyligi jismoniy rivojlanishida nuqsoni bo'lgan o'quvchilar uchun 45 daqiqa, ruhiy o'ziga xos xususiyatlari bo'lgan o'quvchilar uchun 40 daqiqadan iborat bo'ladi.